Bo'ldi, oyijon. Voy, qizlarim, sochinglarni bo'yadinglar. O'zlari qilmay qizilga. Qani, oldimga kelinglarchi. Bo'ladi. Urmasiz. Yo'q, urmayman, qizlar. Keling. Asallarim, urmayman. Man o'zim tuqqan bolalarimni o'zim uramanmi? Kelinglar. Asallarim, o'zinglarga sochinglar yarashib turganda, qaranglar. 45 ga kirgan onanglar sochini 45 yil bo'yamagan. Sevdasan. Qo'ylar, yur. Aziz, soching padaringga la'nat. Sen nima? Sochingni bo'yadingmi? Og'zingga rangi yeb qo'ymasang. Sochlaringni sariqqa bo'yab nima qilasan? Dadadadam, dadadadam. Soch ostidan muloyim, qarab nima qilasan? Dadadadam, dadadadam, oyi, so'zlarni xato aytyapsiz. Bu yoqqa, jodugar. Seni urish esimdan chiqib qolibdi. Qanjig'oy. Bu yoqqa sen. Ey, bu manga qara. Sovuq berishga qilayotgan bo'lding, ha? Padaringga la'nat. Mana, oyog'imni ko'ryapsanmi? Mana shu oyog'im bilan tiqib qo'yaman seni. Og'zingga tiqib qo'yaman mana shuni. Voy, ona bo'lmay men o'lay. Voy, shu urgan qo'llarimni Xudo ursin, voy. Shunaqa ham uradimi bolalarimni? Voy bola, voy qattiq, voy qattiq urmadimi? Voy bolajonim. Yaxshigina urdingiz, oyi. Voy bolam.